ko'yashmisiz? Rahmat aka, keling. Aka menga yumshoq pishgan 4 ta lo'lo kebabdan bering. Bo'ldi aka, shu ertasiga sabr qilib bering. Yumshoq 2 ta non orasiga solib bering. Onamga edi aka. Xo'p bo'ladi, xo'p bo'ladi. Assalomu alaykum onajonim, men keldim. Onajon, dunyoda ishlari bilan bo'lib salgina kech qolib ketdim. Ish qilib kutib qolmadingizmi? Bugun telefonimga telefon ham qilmadingiz. Sizni yoqtirgan shashlik, qulupnoylarning eng zo'rlaridan olib keldim. Onajon, o'g'lim pensiyam chiqdi. Yumshoqqina shashlik yegim keldi derdingiz. Esizdami? Shunda somo'r hech vaqtim bo'lmagan. Bolam, bahor kelibdi. Qulupnoylarni eng sarasidan olib kelib bergin derdingiz. Onajon, qarang. Qulupnoyni eng yaxshisini olib keldim. Onajonim, borligingizda qulupnoy yeyman deganingizda shularni o'z vaqtida olib kelsam bo'lmasmidi? Ota-onani xizmatini vaqtida qilish kerak ekan. Keyin kech bo'lar ekan. Onajon, meni kechiring.